Rahmat. Ana endi biz dasturxonga duo qilaylik. Ha? Yo'q, sizdan bo'lsin. Yo'q, sizdan bo'lsin. Mana sizdan bo'lsin aka. Yo'q, sizdan bo'lsin. Yo'q, sizdan bo'lsin. Bo'lmasa bulardan bo'lsin, sizdan bo'lsin aka. Yo'q, aka, yoshingiz katta, o'zingizdan bo'lsin. Yo'q, sizdan bo'lsin. Yo'q, yo'q, sizdan bo'lsin. Nima bo'ldi? Kimdan bo'ladi? Ketish kerak. Sizdan bo'lsa, Mendan bo'lmaydi. Sendan bo'lsin. Ishonchiramang meni. O'zingizdan bo'lsa. Sizdan bo'lmasa kimdan bo'ladi? Ondan bo'lsa kerak. Nima mendan bo'ladi? Mana undan bo'lsin. Bundan bir necha yil avval bir guruh ulfatlar choyxonada o'tiraman deb dom daraksiz yo'qolgan. Bugun ularning birining farzandlari bilan suhbat uyushtiramiz. Assalomu alaykum, dadangiz qayerda? Mening dadam yo'q. Onam aytadilar, bundan 18 yil oldin choyxonaga deb chiqib ketgan ekanlar. Yo'q, shu ham dadami? Shu ham otaning burchimi? Menda otaning tarbiyasi yo'q. Bobur. Nima bo'ldi? O'ldi mana, o'ldi. Kimdandir bo'lsin. yo'q, sizdan bo'lsa. Ömür biter, vakt biter. Onlar biter, tat biter.